Assalomu alaykum Thompson School o'quvchilari va bizning YouTube'imiz obunachilari. Bugun sizlar bilan Thompson School'ning 2023-yil uchun yangilangan General English dasturi haqida gaplashib o'tamiz. Tanimaganlar uchun ismim Shahzod Bahodirov, Thompson School asoschisi bo'laman. Tayyormisizlar? Qani ketdik. Xo'p, bilasizlar, bizda student book va workbookimiz bor edi va endilikda unga qo'shimcha ravishda sizlarga Habit Tracker jurnalimiz ham beriladi. Va bu videoda biz Habit Tracker jurnalimizda qanaqa biz maksimal darajada foydalanamiz va unumli foydalanish haqida sizlar bilan gaplashib o'tamiz. Ko'rishingiz mumkin, Habit Tracker jurnalimizni birinchi betida mening rasmim va mening shaxsiy Telegramda aloqa botim bor. Sizda qanaqadir taklif bo'ladigan bo'lsa yoki qanaqadir shikoyat bo'ladigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri men bilan bog'lanishingiz mumkin va o'sha yerda siz o'zingizni taklifingizni qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi betga o'tamiz. Habit Tracker jurnalimizning asosiy vazifasi bu sizdagi yomon odatlarni buzib, yangi odatlarni qanaqa qilib shakllantirish haqida demak, ozgina bo'lsa-da sizga ma'lumot berganmiz va shu ma'lumotlarni o'qib, siz o'zingizni va o'zingizning odatlaringizni yaxshiroq tushunib olishingiz mumkin bo'ladi. Undan keyin ko'rib turibsizlar, bizda Example week berilgan. Bu nima uchun berilgan? Har bitta darajamizni bizda bilasizlar 3 oy davom etadi va bu o'zining ichiga 12 ta haftani o'z ichiga oladi. Bu habit trackerimiz orqali siz o'zingizni oldingizga haftalik maqsadlar qo'yasiz. Ya'ni dushanba kundan boshlab yakshanba kungacha bo'lgan muddatda siz nechta so'z yodlamoqchisiz? Nechta ingliz tilida kino ko'rmoqchisiz? Nechta podcast eshitmoqchisiz yoki har kuni necha bet kitob o'qimoqchisiz, xuddi shu odatlarni, ya'ni o'rganmoqchi bo'lgan narsalaringizni siz track qilib borishingiz mumkin. Track degani bu demak, buni nima deydi bir belgilab, o'zingizga yozib borishingiz mumkin bo'ladi. Example week sizlar bilan ko'rib chiqamiz va bu betda shu habit trackerimizdan siz qanaqa foydalanishingiz kerak bo'ladi, xuddi shu haqida demak biz misolni keltirganmiz. Birinchisi e'tibor berishingiz mumkin. Aynan o'sha haftani boshida qaysi sana va haftani oxirida qaysi sana bilan tugaydi, shu narsani yozib olishingiz kerak bo'ladi va undan keyin siz haftada erishishingiz kerak bo'lgan eng asosiy maqsadni yozib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Agar iloji bo'lsa, maqsadlaringizni ingliz tilida yozadigan bo'lsangiz, bu sizda yanada o'sha ingliz tilidagi bir muhitni sizga yanada bir shakllantirishga yordam beradi. Undan keyin ko'rishingiz mumkin, haftamizning 7 kuni sizlarga berilgan va har bitta haftada sizga maqsad qo'yishingiz uchun, ya'ni kunlik maqsad qo'yishingiz uchun 5ta bizda qatorimiz bor. Ko'rishingiz mumkin, biz sizlarga misol qilib beryapmiz. Intermediate darajasida 40 ta yangi so'z yoki idioma, 35 bet kitob o'qish yoki 30 minutes of mirror speaking, ya'ni oynaga qarab 30 minut siz qaysidir mavzuda o'zingiz bilan suhbat qilish. Undan tashqari bitta xohishiy mavzuda insho yozish yoki oxirgisi uyga vazifalarni qilish deb demak sizlarga taxminiy biza o'zimizning variantlarini berib o'tganmiz. Undan tashqari agarda siz IELTS'ga tayyorlanayotgan bo'lsangiz, siz bu yerda ko'proq o'sha nechta praktik qilasiz, nechta essay yozasiz yoki nechta etilik o'sha grammatika strukturalaridan bir foydalanib gap tuzasiz. Kimga qanaqa o'ziga moslab, o'ziga o'sha tushadigan bir yuklamani hisoblab, bu yerda yozishingiz mumkin bo'ladi. Lekin men xohlagan bo'lardimki, faqat o'qishga taalluqli emas, balki o'zingizning sog'lig'ingiz yoki bir sportga tegishli bo'lgan mashg'ulotlarni ham, ya'ni o'sha maqsadlaringizni ham kirsangiz, men o'ylaymanki, bu to'g'ri bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, o'sha yakshanba kundan keyin, ya'ni Sunday'dan keyin bizda demak joyimiz bor, bo'sh joyimiz bor va u bo'sh joyda sizdan hafta davomida o'zingizni qanaqa his qilganingiz va nimalardan maroqlanganingiz va nimalar sizga qiyin bo'lganligi haqida savol berilgan. Shu demak bizda spotda, space'da siz nimalardan qiynaldingiz, nimalar sizga oson bo'ldi, demak shu narsani yozishingiz kerak bo'ladi va esingizda bo'lsa, biz haftani boshida asosiy maqsad qo'yuvdik. Aynan o'sha maqsadga erishdingizmi, erishmadingizmi? Shuni ham demak yozishingiz mumkin bo'ladi va nima qildingiz, maqsadingizga erishdingiz va nimalarni bajara olmaganligingiz uchun maqsadingizga
erişə olmadınız. Bu nəsəni pastiga kiritib qoyuşunuz mümkün bolar. Və mənim ən sevimli yerim bu. Hər həftə sizlərə o məşhur tarixdəki insanlardan yoki bugünkü gündə bir muvaffaqiyyətə erişkən insanların o tavsiyələri verilgan, motivasyon demək bizdə o yerdə ham verilgan. Bunu ham oxub siz o'zingizga bir nima deydi bir motivatsiya olishingiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari hafta davomida siz o'zingizni qanaqa his qildingiz? Emojilarimiz bor. Emojilarni demak o'sha markerlar bilan yoki qalam bilan bo'yab o'zingizni kayfiyatingizni bildirishingiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari shu qilgan ishlar sizni ruhlantirsa va atrofingizdagi boshqa insonlarning ham hayotini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, shu demak yutug'ingizni, achievementingizni Instagramda qo'yishingiz ham mumkin va bizani belgilash albatta unutmanglar. Do'stlar, bu demak habit tracker qilishdi. O'zim shaxsan bunda qatnashdim. Bundan tashqari bizani akademik departamentimiz bor, ya'ni eng yaxshi o'qituvchilardan yiqqan akademik departamentimiz va marketing jamoamiz juda ham qattiq harakat qildi. Har bitta rang, har bitta o'sha yozilayotgan narsa, berilayotgan tavsiyalarni juda ham bir o'ylab, nima deydi, sizlarga manfaatli bo'ladi deb qildik. O'ylaymanki, bu narsa sizlarni bir odatlaringizni shakllantirishga juda ham katta yordam beradi. Undan tashqari bizga har 4 haftada, bu degani bizda har oy bo'ladi deylik. Demak, time to reflect degan bizani qismimiz bor. Uni ham ko'rishlaringiz mumkin. U qismimizda biz o'sha 4 hafta davomida nimalarga erisha oldik? Ya'ni biz kunlik va haftalik o'zimizning odatlarimizni har kunlik qilayotgan mashg'ulotlarimizga bir nazar tashlayotgan bo'lsa, endi bir oy davomida biz nimalarga erishdik? Demak, shu narsani ham bir sizlarga analiz qilishga, ya'ni o'sha analiz sintez qilish uchun maxsus savollarimiz bor. Shu savollarga javob berish orqali maqsadlaringizga qanchalik darajada erishganingizni tushuna olsangiz bo'ladi. Do'stlar, undan tashqari bu jurnalimizni vazifasi faqat sizlarga demak o'sha odatlaringizni shakllantirish uchun emas, balki bu o'sha nima deydi bir note taking uchun ham ajoyib bir imkoniyat. Har bitta haftamizdan keyin sizlarda demak 4ta betimiz bor, 4ta kodda betimiz bor. Siz o'sha darsdan o'rgangan grammatika strukturalaringiz bo'ladimi? Yangi so'zlaringiz bo'ladimi? Yoki qanaqadir bir ustozingiz sizga bergan mashg'ulotlar bo'ladimi? Darslar davomida bajariladigan exercise'lar bo'ladimi? Barchasini shu berilgan bo'sh maydonlarda 4ta betimizda hafta davomida yozib borishingiz mumkin bo'ladi va bu o'ylaymanki bir eslab qolishingiz uchun yana bir o'sha xatolaringizni ko'rish uchun juda ham bir qulay. Undan tashqari meni o'zimga eng yoqadigan qismi bu vocabulary, ya'ni vocabulary page deb aytishimiz mumkin. Bu yerda siz o'rganayotgan so'zingizni inglizchasini yozasiz, ruschada va o'zbekchada xohlasangiz qaysi tilda sizga qulay bo'lsa tarjimasini yozishingiz mumkin va eng asosiysi bu boshqa o'sha vocabulary daftarlardan farqi, bu yerda siz example yozasiz. Mani o'zimga shaxsiy tavsiyam, sizlar ko'proq o'sha English to English, ya'ni Cambridge Advanced Learners yoki Oxford Advanced Learners Dictionary'lar bor. O'sha slovarlarni ishlatsalaringiz, u yerda example'lari bilan chiqadi va so'z yodlashda ham eng samarali vosita, texnika bu misollar bilan, ya'ni example'lar bilan yodlash hisoblanadi. Shuning uchun example'lar bilan yodlaydigan bo'lsangiz, ma'lumki so'z o'rganish uchun ham sizda bir ajoyib imkoniyat, ya'ni daftaringizda, jurnalingizda shunaqa bir siz uchun maxsus qism qilib berilgan. Xuddi shunaqa bizda bu kitobimizda 12 ta unitimiz bor. Ya'ni bu o'sha har bitta darajani aytaylik, boshlashingizdan tugatguningizgacha bo'lgan nechta so'z yodlaysiz, nechta mashg'ulot bajarasiz, qaysidir odatlaringizni yaxshilaysiz, hammasi mana shu jurnalda demak yozib borishingiz mumkin bo'ladi. O'ylaymanki, bu juda ham bir foydali bo'ladi va kitobimizni hali jurnalimizni bu bilan tugab qolgani yo'q. Jurnalimizning oxirida bilasizlar Faxriddinni juda ham bir yaxshi taklif tushib qoldi. Men o'zim ham ingliz tili o'rganganman va o'rganayotgan paytimda nima deydi? Shu barcha til o'rganuvchilar uchun muhim bo'lgan bir qonunlar bor yoki mavzular bor, o'sha mavzularni ham qo'shinglar degan taklif tushdi va o'sha mavzularni biz, ya'ni eng ko'p kerak bo'ladigan grammatik strukturalarni, grammatik mavzularni jurnalimizni oxirida qo'shdi. Endi bu har bir darajani o'rganayotganlar uchun kitobimizni
orqasida ko'rishlaringiz mumkin. Misol uchun birinchisi mana irregular verbs. Bu o'sha beginnerdan boshlab advanced kecha bo'lgan, IELTS ga tayyorlanayotgan o'quvchilar uchun ham juda ham bir foydali. Undan tashqari mana tense, zamonli. Ingliz tilidagi zamonlarning formulalari va har bitta zamonni tuslanishiga qarab misollar bilan keltirilgan varaqlarni ko'rishlaringiz mumkin. Bu boshqacha qilib aytganda sizlar uchun tayyor bir shpargalka, ya'ni dars davomida ham uyga vazifalaringizni bajarayotgan vaqtlaringizda ham bu narsa sizlarga qo'l keladi. Ya'ni har xil kitoblarni, veb-saytlarni qidirib yurmaysizlar, balki shunda o'sha habit tracker jurnalingizni, daftaringizni orqasida bo'ladi. Qisqacha bu habit trackerimiz haqida sizlarga beradigan ma'lumotimiz shundan iborat. Va yana bitta narsani men sizlarga eslatib o'tgan bo'lardimki, sizlar bitta narsani tushuninglar. Har bitta etili kunlaringiz davomida sizlar bajaradigan kichkina-kichkina odatchalaringiz yig'ilib, oylab, yillar davomida siz uchun bir yaxshi natijaga yoki yomon natijaga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun o'ylaymizki, bu Habit Tracker jurnalimiz mana shunaqa, ya'ni kunlik qiladigan kichkina-kichkina mashg'ulotlaringizni yoki odatlaringizni tartibga solishga va o'sha oxirida, ya'ni ingliz tilini o'rganib bo'lganingizda nafaqat til o'rganishingizga, balki yaxshi odatlarni ham shakllantirishingizga manfaatli yordam beradi. O'ylaymizki, jurnalimiz sizga yoqadi va jurnalimiz haqida bo'ladigan fikrlaringizni albatta kommentariyalarda yoki bo'lmasa mani o'zimni Telegramdagi shaxsiy botimga jo'natishingiz mumkin. Salomat bo'ling.